Navoiy shahrining markazi Darxon bozor yonidan 4 xonali xonadon ko'rib o'tamiz. Marhamat. Ko'rib turgan xonalari 4 ga 6 razmerda xonadonimizda asosiy katta mehmonxonasi hisoblanadi. Darxon bozori yonidagi 5 qavatli domni 5-qavatidamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, 4 xonadan iborat xonalar alohida remontlik arzon narxdagi xonadonga yetib kelganmiz. Demak, asosiy kirish eshigi, kattagina prixoja qismi va katta uzun koridor bo'ylab xonalarimiz bo'linib ketgan. Keling, birinchi xonamizdan ko'rsatib o'tamiz. Marhamat. Bolalar xonasi hozirda chiroyli aboyla qilib qo'yilgan, akva deraza romlari o'rnatib qo'yilgan, eshiklari ham to'liq almashgan xonadonimizda. Bu tarafga o'tadigan bo'lsak, marhamat, yuvinish xonasi, hojatxona u tarafda ko'rsatib o'tamiz. Xonadonda faqatgina yuvinish xonasi hamda oshxonasi remontsiz qolgan, uni keyinchalik o'ziz qolsangiz bo'ladi, lekin holati yaxshi holatda. Mehmonxonani sizlar bilan birgalikda ko'rib o'tdik, bolalar xonasi va 3-xonamiz hamda bu tarafga to'g'riga o'tadigan bo'lsak, 4-xonamizni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Keling. Marhamat, 4-xonasi. Remontlari mana shunaqa chiroyli qilib qo'yilgan 4 ta xonadan iborat. Buni kvadrat ancha katta bo'ladi. Bitta mana shu kladovkani o'zi sizlarga isbot bo'ladi. E'tibor beringlar, qanaqa kattalikda. Adashmasam, mana shu uzunligini o'zi 4 metrga 2 metr kelsa kerak shu kladovkani o'zi. Ana endi biz oshxona qismini ko'rib o'tamiz. Marhamat. Keling, endi hojatxona qismini ko'rib o'tasiz. Marhamat, remontlari yaxshi holatda hojatxonamizda. Mana bu tarafga to'g'riga o'tadigan bo'lsak, kattagina oshxona qismi. Buni balkoni ham biroz enliroq bo'ladi, bilasizlar. Oddiy 5 etажkalardan nisbatan sal enliroq bo'ladi nisbatan. Buni bemalol oshxona qilib, gaz plitani bu yoqqa ko'chirib, bu 4 xonalikni 5 xona qilib ishlatsangiz bo'ladi. Xonadondan faqatgina mana bu xolodilnik hamda shaxsiy vositalar olib ketiladi. Qolgan mebel texnikalar, demak, xonadonning o'zida qoldiriladi. Tashqari taraflarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Mana shunaqa chiroyli reshotkalar ham qilib qo'yilgan, xavfsizlikni ta'minlash maqsadida. Demak, sizlar bilan birgalikda ko'rib o'tgan xonadonimiz Navoiy shahrining markazida hisoblanadi. 4 xonalik, demak, mana bu tarafda Darxon bozorimiz, bu to'g'rida markaz hamda yangi bozor joylashgan. Xuddi shu oralig'idagi 5 etajli oddiy domlarga nisbatan kvadratda kattaroq bo'ladigan ushbu 4 xonali xonadonimizda narxi egalariga pul juda ham zarur bo'lganligi sababli 590 million so'mga baholandi. Yana ustida kelib jazman bo'ladigan bo'lsangiz, savdosi bor holatda sotuvga chiqaramiz. Ipoteka qilish imkoniyati bilan birgalikda Navoiy shahrining markazidagi ushbu xonadon kimga qiziq bo'lsa, pastdagi raqamlar orqali bog'lansalaringiz bo'ladi. Navoiy Uy Baraka kanaliga obuna bo'lsangiz, shunaqa yaxshi xonadonlarni arzon narxda doimo ko'rib borasiz.